Menga qaralaring, kulli ham sib ketdi. Ertaga tog'ga chiqib, dachida mazza qilib dam olamiz. Davay organizovat, qilsang-chi yaxshi bo'lardi. Menga qaralaring, bir ayolni bilaman, er avariy bo'lgandan keyin qiynalib qo'ygan. Shu tog'ga chiqmasdan o'shani puliga ro'zg'or qilib yordam bera qolaylu. Menga qaralaring, ertaga choyxona, bilasanlar, puldan muammo yo'q. Stulni yo'narsani o'zi bo'lmaydi. Ertaga kelarsanlar. O'rtoq, seni bilaman-ku. Zo'ridan o'zim olaman. Menga qaralaring, hali choyxonada ko'p o'tiramiz. Mahallada bitta otasidan kichkina yetim qo'ygan bola bor. O'qiydigan payti bechara ishlab yuribdi. Shu choyxonani o'rniga shu bolaga yordam qora qolaydi. Menga qarag'i chiqanaqa o'tirish, bo'tirish haqida gaplashmayapmiz, aqlli. Rostdan yomon aqllisan, bor, aqling oqyapti, artib olgan. O'zlaringcha aqlli, aqlli deysanlar, andishani otini qo'rqoq qo'yib. Senga kelsin, sen bechara opingni xabar olib qo'ydingmi? Er avariy bo'lgandan beri ko'chada hamma yalinib yuribdi, ishlar bormi, ish beringlar, bola chaqam boqishim kerak deb. Senga kelsin, aka o'lib ketganiga 5 yil bo'ldi. Bechara kichkina o'g'li o'qigan yoshda ko'chada ishlayapti. O'zingni o'g'ling shuni ravo ko'rasanmi? Choyxonada o'tiraman, choyxonada ishdan oldin erkaklar, ozgina jigarlaringni xabar olib qo'ylaring. Qayibsandek erkaklar. Odam bilan odam ishi yo'q qarang, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Odam bilan odam ishi yo'q qarang, hamma o'zi bilan o'zi ovora.